So'nggi vaqtlarda fuqarolar nomidagi bank plastik kartalardan noqonuniy pul yechib olish bilan bog'liq qonunbuzarliklar ko'plab uchramoqda. O'zlarini go'yoki IT kompaniya, bank yoki xayriya tashkiloti xodimi deya tanishtirib, yashirin kodlarni bilishga harakat qilgan kimsa kartadagi mablag'ni umardi. Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasi tomonidan shu turdagi jinoyatlarning oldini olish maqsadida aholi o'rtasida profilaktik tadbirlar o'tkazdi. Telefon qo'ng'irog'i orqali o'zini IT kompaniya, xayriya tashkiloti yoki bank xodimi deya tanishtirib, yashirin kodlarni aldov yo'li bilan qo'lga kiritish orqali fuqarolarning bank plastik kartasidagi mablag'larni o'zlashtirish holatlari ko'paymoqda. Shu kabi qonunbuzarliklarning oldini olish, aholi hushyorligini oshirish maqsadida Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jinoyat qidiruv boshqarmasi tomonidan profilaktik tadbirlar o'tkazilmoqda. Sharof Rashidov tumanidagi Qo'shko'prik mahallasida o'tgan tadbir avvalida tuman ichki ishlar bo'limi, favqulodda vaziyatlar bo'limi, sog'liqni saqlash muassasalari va mahalla faollariga yo'riqnomalar berildi. Yig'inda mahalladagi har bir xonadonda tushuntirish ishlarini olib borish, bank plastik kartalarining raqamlari va yashirin kodlarni hech kimga bermaslik kerakligini yetkazish zarurligi o'qitirildi. Shundan so'ng ishchi guruhlari tomonidan aholi xonadonlari, korxona va tashkilotlar, ishchi xodimlari hamda fuqarolar o'rtasida targ'ibot ishlari olib borildi. Mana ogoh bo'ling, bank plastik karta firibgarlari degan plakatlarimizni banklarga, tashkilotlarga tarqatib chiqdik. Aholi o'rtasida ham targ'ibot ishlari olib bordik. Fuqarolarimizga mana shu plastik kartalarni, har qanday kishiga PIN kodlarini, SMS kodlarini aytmaslik bo'yicha targ'ibot ishlarini olib bordik. Ta'kidlanishicha, bank plastik kartalari bugun aksariyat yurtdoshlarimiz uchun ishonchli himoyaga aylangan. Aksariyat paytda savdo ushbu vosita orqali amalga oshirilyapti. Elektron savdo do'konlari faoliyati ham sezilarli darajada kengayib bormoqda. Biroq bank plastik kartalardan foydalanish chog'ida uning yashirin raqamini hech kimga bermaslik lozim bo'lsa-da, ayrim hollarda bunga ko'p ham ahamiyat qaratilmayapti. Ayrim kimsalar ana shu vaziyatdan foydalanib, firibgarlik orqali oson daromad topish payida bo'layapti. Mazkur profilaktik tadbir davomida fuqarolarga karta raqamlari va kodlarni hech kimga aytmaslik kerakligi tushuntirilib, hushyorlikka chaqirildi.